E'tiboringizni kulolchilikda tengi yo'q Rishton tumaniga qaratmoqchimiz. Tumandagi 28-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti bir necha yildan beri ta'mir talab. Oxirgi kunlarda esa tarbiyachilar bolalarni ko'proq ko'chada harakatlanishlarga ruxsat beryaptilar. Sababi jiddiyroq harakatlansa devorlar to'kilib tushyapti. Rishton tumani markazidan sal narida 28-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti bor. Ta'lim tarbiya maskani faoliyat boshlaganiga 32 yil bo'lgan. O'tgan yillar davomida esa manzilda na joriy va na mukammal ta'mirlash ishlari amalga oshirilgan demoqda. Tashkilot faoliyati bilan yaxshi tanish bo'lgan tarbiyachilar. 91 yil ochilgan, shundan keyin remont bo'lingani yo'q hali. Tashqaridan juda ham ahvolimiz endi yomon. Endi ichkarini o'zimiz eplab, qulimizdan kelguncha-da endi oyliklarimiz kam uni ustiga, endi qulimizdan kelishiga nima qilyapmiz, ishni olib boryapmiz endi chiroyli qilib. Tashkilotning yozgi sog'lomlashtirish ayvonchasi. Bir tomonga pastakkina devor ko'tarilib, tomi shifer bilan yopib qo'yilgan. Tashkilot darvozasi hamda tashqi devorlari haqida biror gap aytmoqchi emasmiz. Tasvirlarni ko'rib beraverasiz bahona. Oshxonaning ko'rimsizgina binosi esa oshpas opalarni ham qoniqtirmas ekan, ammo imkonsiz ishlashmoqda. Qiynalamiz, o'tin ekkovi qazonga ham o'tin tiqamanda betta. Shunday tutun bo'lib ketadi. Qiynalaman. Pastizak, to'g'ri. Ana ko'ryapsiz-ku sharoitini. Qila qazonga ham o'tin tiqdim. Havo yo'q. 130 nafar bolalar ta'lim tarbiya olayotgan tashkilot binosining ichkarisiga kiramiz. Jamoa kuchi hamda ota-onalarning qo'llab-quvvatlashi bilan yengil bo'yoq berilgan xonalar shinamgina qilib bezatib olingan. Ammo allaqachon xizmatni o'tab bo'lgan eshik va romlar, odam tabini xira qiladigan tom hamda pollar biz ta'mirga muhtojmiz deyotgandek. Kanalizatsiya tarmog'i-ku bu yerdagilarga shunchaki orzu. Gilam palas shularni berishmaganda eskirib ketganda buni sosangiz bo'lmaydida bu yerga titilib ketgan. Shuncha yildan beri berilgani yo'q. Xomiy bo'lishdi ota-onalar. Bitta-bitta o'shanga har xil olganmiz. Istish endi qishda atapleniyalar ishlaydi uncha nima emas. Oldin mana ko'ryapsizmi ikkita bino. Narigi bino ham bu bino ham to'liq holatda ishlangan. Keyin shuna bu sharoitlar chatoq bo'lib bolalar kamayib ketdi-da. Bu tashkilot direktori rahbarlikni zimmasiga olganiga hali ko'p bo'lgani yo'q. Ta'kidlashicha, bino ichkarisi har yili ota-onalar hisobidan ta'mirlanadi. Ichkari tomonlar nimani hisobidan ta'mir qilasizlar? Xomiylar. Qanaqa xomiy? Ota-onalarimiz xomiy bo'lib, shu nimani qaramang birovga, nimadan qiynalasizlar? Kim xomiy bo'ladi sizlarga? Ota-onalar xomiy bo'ladi. Ota-onalarga har yili xomiy bo'laverish malol kelmaydimi? Yo'q, malol. O'zlari kelib taklif bilan kirishadi. Remont qilamiz. Hududimiz sal narda turgan maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi boshlig'i hamda bo'lim sho'ba mudirining ota-onalar emas, xomiylar hisobidan deb yolg'on ma'lumot bering degan imo-ishoralarga chalg'isa-da direktor haqiqatni aytib qo'ygandek nazarimizda. Bo'lim rahbari esa manzildagi mavjud muammolarni u qadar salbiy baholagani yo'q. Endi men mana shu binosiga kirganman, bitta o'sha bolalar ta'lim tarbiya olyapti. Endi ta'lim tarbiya olyapti degan hamma sharoit bor degan emas. Siz bo'limda mudirisiz, farzandingiz shunaqa sharoitdagi maktabgacha ta'lim tashkilotiga bergan bo'larmidingiz? Aslida mazkur tashkilot dastlab 280 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, asosiy binoga yondosh joylashgan qo'shimcha binodan ayni vaqtda foydalanilmaydi, sababi u yaroqsiz holga kelib qolgan. Mas'ullarning ta'kidlashicha, tumanda yaxshi bir saxovatpesha ana shu qo'shimcha binoni nogironlik belgisi bo'lgan bolalarga ixtisoslashtirilgan davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti sifatida ta'mirlab berishni maqsad qilmoqda ekan. Jarayonda 28-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotining mukammal ta'miri ham ko'zda tutilgan. Hozirgi kunda foydalanilmay turgan bo'sh binoni o'sha davlat bog'chasi, o'sha nogironlik ixtisoslashtirilgan bog'cha qilinadi. Bu davlat bu bog'chamizni ham shu xomiyning hisobidan ta'mirlab beriladi. O'rganilgan haqiqatda bu dasturga o'sha taklifga har yili berilgan, lekin haqiqatda kiritilmagan. Muddati bir 10 kun, 15 kun ichida smeta hujjati kelgandan keyin ish boshlanadi.
Tadbirkorlar ko'paygani yaxshida. Agar ishbilarmon tashabbus ko'rsatmaganda yana qancha muddat mana shunday e'tibordan chetda qolardi. Mazkur tashkilot mutasaddilarining o'zlarigagina ayon. Balki biz adashayotgandirmiz. Ko'rganlarimiz u qadar beo'xshov holat emasdir. Kimlargadir. Biroq ta'lim va tarbiya poydevori bo'lgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari bunday mavjud bo'lmagan sharoitlarda bolalarni qamrab olmasligi kerak. Lavha efir yuzini ko'rgandan so'ng holatga munosabat bildirilgach bilamiz. Masalaning boshqa haqiqatlarini